Keyin kecha ko'pchilik mana shu табличка ni so'rabsizlar. Bu karra-karra, ya'ni таблица умножения, karra jadvali. Bir karra bir, bir. Orqasida javobi bilan. Buni Muhammad Sodiqqa Bir, oldim. Muhammad ikki, Sodiq birinchi sinfga bir, chiqadi, xudo xohlasa. Bir Mana, uch karra karra 5, ikki, 15, ikki, ko'rdinglarmi? Mana shunaqa qilib, bir havasini karra sochib yuborib, uch, rang rangi bilan uch. terib o'ynasa bo'ladi. Masalan, Bir sochib karra yuborasiz, to'rt, orqasidagi songa qarab, to'rt. Orqasidan 36 nechi karra necha 36 desangiz, masalan, bu yodlagan bo'lsa, 6 karra 6 deydi. Yoki 6 karra 6 nechi desa, 36. Xullas, mana shunaqa qilib o'yinlar qilamiz deb oldim. Yaxshi narsa ekan mana. Yana приятный, приятный ovoz chiqyapti. Ha, приятный ovoz chiqyaptimi? Uzum marketdan oldik. Bu приятный ovoz chiqish uchun emas, buni yodlash uchun, Muhammad Sodiq. Bilaman. Bilasan, bilasan. Aylantirdik-da. Qaranglar matematikani mukammalligini. Так, bunaqasiga 1 dan 10 gacha bir xonali sonlar, ya'ni birlik sonlar. Bunaqasiga o'nliklar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100 gacha. Bunaqasiga ham o'nlik. Bunaqasiga уже 9, 8, 7, 6, bunaqasiga ham birlik. Вообще, ko'rdinglar, mana. Mana bu 5 qo'shilyapti. Bu yerda уже 4 qo'shilyapti. Mana. Mana bu yoqdan bilsangiz bo'lar ekanda, nechi nechi qo'shilayotganini. Mana bunaqasiga yursangiz. 2, 4, 6, 2 qo'shilyapti, 3 qo'shilyapti. Bunaqasiga 4 ga 4 qo'shilyapti. Xullas, mana. Bunaqa qilib tashlab, endi sekin-sekin yodlab yodlab Muhammad Sodiq joyiga yig'averadi. Birinchi bir karralarni yod